Salom hammaga. Men Bumblebee va Steve. Nimaga sen Alex deding? Yondirib yuboraman, kelma. Urushsam? Urushsam? Urushsam debdi. Давай. Menga urushganim o'ladi. Nima bırakıp qo'yding? Qoch. Yo'lib ketasan. Sen o'limsan. Men ham o'laman, men jonliman. Hop, hop. Obunachilar nima deysizlar? Hayotbek bilan urushaymi, urushmaymi? Agar urush desanglar bitta like bosasizlar, urushma desanglar komment yozasizlar. Men tayyorman urushishga. Tayyormi? O'zing tayyorman deding. Endi va'dangda tur. Tayyorsan, men tayyorman. To'xta, steyk olay. Obunachilarim nima deysizlar? Kulgili video ham chiqaraylikmi, yo'qmi? Yo'q, Hayotbek yo'q deyapti. Agar chiqar desanglar like bosasizlar, agar chiqarma desanglar podpiska bosasizlar. Hayotbek qarshi. Men qarshi emasman, o'zi qarshi. Aldayapti, boya so'rasam yo'q dedi. Kim urishsam? Odamlar sizlarga shunaqa video oxirida meni maxfiy joyimni ham ko'rsatib o'taman. Menda Qochma. Kamera senga bormaydi. Mayli, qochma. Qochma. Qochib qochib urish kerak odam degan. Olmasam olaymi? Yo'q. Nimaga meni olmaslar ba'zan bor. O'lib qolganga o'xshab ketdim to'g'risichi. Yaqinroq kel, qo'rqoqmisan? To'xtab tur, jonim to'lib olsin. Mana. Mandaroq kel Hayotbek. Qochma, erkakmisan? To'xta, jonim to'lib olsin. Inagan sen narsalarni bermaysan-da senga. Qochyapman. Ey, yarimta jonim qoldi. Yurasan, yarimta jonim qoldi. Bo'pti, beraman narsalaringni. To'xta. Ajab bo'pti. Endi bermayman. Kartoshka. Kuchayib ketdingmi? Kuchayib ketdingmi? Nima deyapsan meni? Endi sen qochyapti-da, iflos. Chirkan boshingga solaman. Yo'q.